Rossiya madaniy merosining eng bebaho obyektlaridan biri 1872 yilda Rossiya imperatori Aleksandr II ning farmoniga binoan asos solingan Davlat tarix muzeyidir. Shunga qaramay Ropparosi 11 yildan keyingina 1883 yilda bino qurilishi yakunlangandan keyin muzeyga keluvchilar uchun u o'z eshigini ochdi. Было выделено место для музея, был объявлен конкурс на строительство. Музей учун махсус жой ажратилган. Бино қурилиши учун танлов эълон қилинган. Ўз даврининг машҳур рассомларидан бири, меъморчиликда ҳам ном қозонган рассомлик санъати академига Владимир Шерворд танлов ғолиби бўлди. Қолаверса, ўша давр муҳандислик тафаккури соҳиби Анатолий Александрович Семёнов Шерворд билан ҳамкорликда мазкур лойиҳа устида иш олиб борган. Bugungi kunda bu yerda 5 millionga yaqin tarixiy hujjatlar va eksponatlar saqlanmoqda. Ularning orasida bizning vatanimizga qadimiy O'zbekiston yerlariga tegishli hujjatlar ham mavjud. Yigirmanchi asr boshlarida O'rta Osiyoga nisbatan qiziqish uyg'ondi. Kolleksiyaning ma'lum bir qismi dunyoning yirik muzeylari, Metropolitan, Louvre, Britaniya muzeylaridan o'rin olgan. Lekin 1,5 ming yillik tarixni aks ettiradigan aksariyat kolleksiyalar bizning tarix muzeyimizda ham saqlanadi. Moskva Davlat tarix muzeyida O'zbek san'ati kolleksiyasining shakllanishi ushbu muzeyning tashkil topgan kundan boshlandi. Tarixchilarning ta'kidlashicha, bu 19-asrning 2 yarmida Rossiyada ro'y bergan jarayon bilan bog'liq ekan. Rossiya ne sekret вела войны, начиная с середины 60-х годов и практически... Сремаски 19-асрнинг 60-80-чи йилларида Орта Осиёнинг маълум бир ҳудудлари, баъзи бирлари кўнгилли равишда, айрамлари эса зўрлик билан Россия тасарруфига ўтган. Биз буни биламиз, яширмаймиз. Айниқса Хива, Бухоро хонликлари Россия империяси таркибига қўшилиш жараёнида қаттиқ қаршилик кўрсатган. Орта Осиё йерлари Россия империяси тасарруфига ўтиши ниҳоясида o'sha yerning noyob buyumlari mana shu muzeyga kelib qolgan. Bir 1891 yildayoq muzey zalida katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan O'rta Osiyo ko'rgazmasi ochilgan edi. Mana bu fotosuratlar o'sha ko'rgazma ekspozitsiyalari haqida tasavvur uyg'otadi. Muzey 1883 yili ochilgan bo'lsa, endi e'tibor qarating. Oradan 8 yil o'tib, muzeyning 20 ta zalida O'rta Osiyo ko'rgazmasi ochilgan edi. Bu Rossiya imperiyasi tarkibiga qaysi yerlar kiritilganini, u yerlarda qanday millat yashashi, ularning madaniyati, urf-odati, an'analarini bilish keng jamoatchilik uchun kutilmagan voqea bo'ldi. Ko'rgazma tomoshabinlarda favqulodda qiziqish uyg'otdi. Rossiya imperatori Aleksandr III ning ko'rgazmaga tashrif buyurishi bunga yaqqol dalil bo'la oladi. Ammo afsuski, ko'rgazma eksponatlari muzey fondida saqlanib qolmagan. O'sha davrlardan boshlab Davlat tarixi muzeyi Moskva antikvarlaridan sharq san'ati asarlarini sotib olish an'anaga aylangandi. Kolleksiya shakllanishi mashhur kolleksionerlar, keyinroq esa muzey ekspeditsiyasining O'rta Osiyoga qilgan safari katta rol o'ynadi.
Muzeyimiz 130 yoshdan oshdi. Muzeyning asosiy vazifasi barcha tarixiy jarayonlarni bir paytlar Rossiya imperiyasini tashkil qilgan millatlar madaniyatini ko'rsatishdan iborat edi. Tarix fanlari doktori, muzeyning arxeologik yodgorliklari bo'limi mudirasi Natalya Shishrinaning hikoya qilishicha, o'tgan asrning 70-yinchi yillarida Tarix muzeyiga Fanlar akademiyasining Xorazm arxeologik etnografik ekspeditsiyasining topilmalari topshirilgan. Ekspeditsiyaga uzoq yillar katta olim, akademik Sergey Tolstov rahbarlik qilgan. Amudaryo quyi qismlarida olib borilgan ishlar sharofati bilan ko'plab arxeologik yodgorliklari, tosh asriga doir qo'lang'a, qabriston, bronza davri va ilk temir asriga oid qishloqlari o'rganildi. Barcha artefaktlar o'tgan davrning o'ziga xos esdaligidir. Bronza davri. Uni qanday tasavvur qilishimiz mumkin? O'sha davrda Janubiy Orol bo'yi va O'rta Osiyoning yirik daryolari, Amudaryo va Zarafshon bo'ylaridagi odamlar qanday yashagan? Перед вами уникальная коллекция, которая происходит Mana qadim Xorazm yerlaridan topilgan noyob kolleksiyani ko'rib turibsiz. Eramizdan avvalgi 4-chi asrdayoq bu yerlarda hayot qaynagan. Negaki, xat hududsiz dashtu biyobonlarni ovchilar, baliqchilar o'zlashtirgan. Chor atrofdagi jonivorlarni, jayronlar, bug'ullar, to'ng'izlarni ovlashgan. Sizga uchiga suyak o'rnatilgan kamon o'qi kolleksiyasini ko'rsatmoqchiman. O'sha davr mehnat va ov qurollari asosan suyak hamda toshlardan yasalgan. Mana bu kabon uchiga silliqlab sayqallangan hayvon suyagi o'rnatilgan. Bizdan uzoq o'tmishdagi topilmalar orasida nodir artefaktlar ham bor. Yakkaparsan qishloqdan topilgan stilizatsiyalangan ot figurasi eramizdan avvalgi 8-7 asrlarga tegishli. Deltaning gullab yashnagan davrini dehqonchilik bilan bog'laymiz. Yangi davr eramizdan 4000 yil avval boshlangan. Bronza davrida shimolda cho'llarida yashagan ko'chmachilarda madaniy muloqot shakllangan. Bu davr Oksning dehqonchilik sivilizatsiyasi davri deb ham ataladi. Muzey fondida bronza asrga tegishli kolleksiya, Ko'kcha qabristonidan topilgan zeb zinatlar ham saqlanadi. Har doim zeb zinatlar ayniqsa ibtidoriy davrga tegishlari qandaydir etnik pasport vazifasini o'tagan. Bunday taqinchoq taqqan ayol men cho'l dunyosidanman degan belgini berardi. Bronzadan yasalgan bileyuzu. Buni yasagan ustalar zargarlik dunyosining barcha sir-asrorlaridan xabardor bo'lgan. Qalayga qancha miqdorda mis qo'shilsa, zargarlik buyumi tillarangga kirishini juda yaxshi bilishgan. Ko'kcha qabristoniga dafn qilingan ayolga 15 ta bileyuzuk taqilgan edi. Noyob kadrlar yerdan oltin artefaktlarning qazib olinishidek hayajonli lahzalarni taqdim etadi. Bu rozetka shaklidagi tilla zebzinat. Ehtimol bu bayram libosining ma'lum bir detali yoki tugmaning yarim mahsuloti va jajji kokili bo'lsa kerak. Ular eramizdan avvalgi 1000 yillikka tegishli. Qadimgi ustalar kulolchilikdan ham yaxshi xabardor bo'lgan. Qadim Xorazm qishloqlarida qazishma ishlari o'tkazilganida arxeologlar tomonidan bir necha sopol idishlar ustaxonasi topilgan. Qizil angob, qo'y qirilgan qal'a va ko'kcha qabristondan topilgan topilmalar deyarli bir-biriga o'xshash va bir-birini takrorlaydi. Cho'lda yashagan odamlar buyumlarni qo'lda, dehqonlar esa sharq yordamida yasagan. Hozirgi davrga kelib, mazkur ko'zalarda nimalar saqlanganligini va nima uchun ularga tamg'a qo'yilganligini aniqlash imkoni mavjud. Bu xususiy mulk belgisi bo'lgan. Bu eramizdan avvalgi davrga to'g'ri keladi. Olimlarning ta'kidlashicha, qadim Xorazm sivilizatsiyasining kashf etilishi O'rta Osiyoning qadimiy madaniyatidan guvohlik beruvchi arxeologiya va tarix sohasidagi ulkan yutuqlardan biridir. Qadimiy Xorazm bu shunday manzilki, bu yerda dehqonlar ham, chorvadorlar ham yashagan. Buyuk Ipak yo'li boshqa yo'llarning davomchisi hamdir. U qo'rg'oshin
yoki bronza yo'llaridan kelib chiqqan. Loy haykallar fragmenti va mayda plastika. Bu yopinchiq, baland bosh kiyimi va murakkab soch turmakli ayol daxmasi tasviri. Qolaversa, yosh musiqachi va etnik tipga xos yuz qiyofasiga ega erkak kishining haykali fragmentlari. Shunisi qiziqki, figuralar stilizatsiya qilinganida personajlarning yuzlariga yaxshilab ishlov berilganligiga guvoh bo'lish mumkin. Qadimiy kulol va haykaltaroshlar loyga o'ziga xos material sifatida qaragan. Bunga ilk inson odam atoning loydan yasalgan degan tasavvuri sabab bo'lgan. Musulmon dini kirib kelguniga qadar loy idishlar bilan bog'liq bir qancha diniy marosimlar o'tkazilgan. O'sha davr odamlari inson ruhi loy idishga o'tadi degan aqidaga ishonishgan. Keyinroq İslam dini kirib kelishi bilan roza kunlari faqat sopol idishlardan foydalanilgan. Sopol idishlar hadiya sifatida masjidlarga olib kelingan. Ramzlarga boy O'zbekiston sopol idishlari sayohatchilar va kolleksionerlarning diqqat e'tiborini tortib kelgan. Moskva davlat tarix muzeyida mazkur kolleksiyaning shakllanishi 1905-yilda mashhur kolleksioner, tarix bilimdoni Pyotr Shukin 300 ming yildan ortiq antikvar asarlarni taqdim etganda boshlangan. Uning boy to'plamida o'zbek san'ati asarlari ham mavjud edi. Ularning orasida Farg'ona viloyatining Rishton qishlog'i qadimiy kulolchilik hunarmandlari tomonidan yasalgan sopol laganlar ham bor. Ulardan birida 1285-yil deb arab raqamlari yozilgan. Bu hijriy yil sanasi bo'lib, milodiy 1868-yilga to'g'ri keladi. Noyob nusxa. Bugun muzey fondida O'zbekistonda yaratilgan 200 ga yaqin sopol idishlari saqlanmoqda. Kolleksiyaning aksariyat qismi o'tgan asrning 50-70-yillarida O'rta Osiyo tarixiy ekspeditsiya davomida qo'lga kiritilgan. Muzey xodimlari nafaqat eksponatlarni sotib olish, balki hunarmandchilik kasbining sir-asrorlarini sinchiklab o'rganish bilan ham shug'ullanadi. Moskva davlat tarix muzeyida to'plamida O'zbekistonning turli kulolchilik markazlari, Xorazm, Buxoro, Samarqand shaharlari kulollari yaratgan idishlar saqlanadi. Bo'laganda xandasaviy naqshlar va gullar aks ettirilgan. G'ijdimon, Shahrisabz, kitob laganlari erkin rassomlik usulida bezatilgan. Urgut va Jizzax buyumlari yashil jigarrang angob bilan qoplangan, aniq va ravshan suratlar chizilgan. Bu kolleksiyaning asosiy qismini Farg'ona vodiysining havorang sopol buyumlari egallaydi. Har bir lagan o'z yaratuvchisining qo'l taftini saqlab qolganidek tasavvur uyg'otadi. Rishton kulollari hunarmandchilik an'analarini yorqin firuza ranglar va naqshlarni avloddan avlodga yetkazishgan. Muzeyda buxorolik usta ayol Hamro Rahimova tomonidan yasalgan qushdek o'yinchoqlar ham mavjud. Afsonaviy maxluq o'yinchoqlar ayolning keng xayolot dunyosi mahsulidir. U o'zining qishlog'ida xalq hunarmandchiligi usta ayollar maktabini yaratdi.
Ular o'zlarining qushday o'yinchoqlariga bor mehr-muhabbatlarini ham qo'shib yasaganlar. 20-asrning 2-yarmida bu qiziqarli loy o'yinchoqlar mamlakatdan tashqarida ham mashhur bo'ldi. Yorqin ranglarda akslantirilgan O'zbekiston kashtachiligi ham o'ziga xos ahamiyatga ega. Ushbu Shahrisabz so'zanasi 19-asrning o'rtalariga oiddir. U muzeyga 1914-yilda olib kelingan. Muzeydagi ma'lumotlarda u antikvarlardan sotib olingani ko'rsatilgan. Muzey to'plamida Samarqand va Buxoro so'zanalari ham mavjud. Bu 19-asr va 20-asr boshlarining chinakam san'at durdonalaridir. Bir paytlar ular shahar va qishloq odamlarining xonadonlarini bezab, iliqlik baxsh etgan. Lekin bunday so'zanalarni yaratish uchun birinchi navbatda naqshlarni chizib beruvchi chizmakashlar va tikuvchi chokchilar zarur bo'lgan. Oq paxtali matoga ipak iplardan naqshlar solingan. Samarqand viloyatining Urgut tumanida tayyorlangan mana bu so'zini o'zida samarqandliklarga xos bo'lgan chorchiroq uslubida bundan bir asr ilgari tikilgan. Buxoro viloyatida tikilgan 19-asr so'zanasi. Uning naqshlari gullayotgan bog'ni eslatadi. Bu naqsh Xirot zanjirlari deb ataladi. Ushbu naqsh Sharq uyg'onish davriga tegishli Xuroson poytaxti Xirot shahri tikuvchiligi an'analariga borib taqaladi. Xalq san'atining barcha durdonalari 1951-53-yillardagi ekspeditsiya tomonidan muzeyga olib kelingan. Muzey xodimlari o'sha paytda O'zbekistonning barcha hunarmandchilik markazlari Qo'qon, Marg'ilon, Samarqand, Buxoro va Toshkent shaharlarini aylanib chiqishgan. Bu ekspeditsiyada an'anaviy erkak va ayollar liboslari ham to'plangan. Buxoroning mazkur nafis pushtirang ipagidan tikilgan libosga zarhal iplar bilan bezak berilgan. Bunda nafaqat naqshlar, balki arab tilidagi yozuvni ham ko'rishimiz mumkin. Bu bir necha predmetlardan tashkil topgan to'y liboslaridir. Paxtali matodan tikilgan nafis ichki ko'ylak. Ayol bosh kiyimi, zarhal iplar bilan tikilgan peshona band va paranji ham bor. Bu libos 19-asr oxiri, 20-asr boshlariga tegishli. Muzey hujjatlarida bu kiyimlar kimga tegishli ekanligi yozilgan. Bu to'y libosi Buxoro mol bozori soliqchisining rafiqasi uchun maxsus tikilgan. Ya'ni bu odam juda boy badavlat bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Shuning uchun ham u bo'lajak rafiqasiga hech kimda yo'q libosni buyurtma qilgan. Kolleksiyada shoyi ipak matolardan tortib, qalin abrli matolardan tikilgan o'zbek an'analariga mos ravishdagi yaktak va aksessuarlar ham bor. O'zbek milliy matolari qadim tarixga ega va o'zining betakror naqshlari, yorqin rangi bilan ajralib turadi. Lekin bu kolleksiya liboslarining qiymati ularning ayricha tikilganidadir. Muzey hujjatlarida bular qayerdan va qachon olinganligi, aynan kimga tegishli ekanligi haqida batafsil ma'lumotlar mavjud. Buxoro ipagidan tikilgan mazkur erkaklar choponi mashhur rus advokati Koniga tegishli bo'lgan. U sharqona ish bilan shug'ullanganligi bois unga Buxoro ipagidan tikilgan ushbu chopon hadya etilgan. Bu chopon bizning muzeyga 19-asr oxirida Koni olamdan o'tgandan keyin uning avlodlari tomonidan olib kelingan. Qadimdan sharqda zarbob choponlar hurmat e'tibor belgisi sifatida sovg'a qilingan. Bu an'ana hozirgi kungacha davom etib kelmoqda.
Mana bu 19-asr parcha matosidan tikilgan chopon buyuk o'zbek adibi va shoiri Oybekka tegishli bo'lgan. Chopon 1965-yil adibning 60 yillik yubileyi munosabati bilan taqdim etilgan. Chopon muzeyga o'zbek klassik adabiyoti durdonalari bilan birga olib kelingan. Muzey toplamida noyob munisak ham bor. U ko'k va qizil rangli oliy sifatli ipak matodan tikilgan. Qip-qizil anor va bodom surati uyg'unlashib libos naqshlarini hosil qilgan. Bular qadim sharq ramzlari, bodom yovuz ruhlardan asrovchi tumor, anor esa mo'l ko'lchilik timsoli hisoblangan. Mursakning astari Osiyo bozorlariga ham xizmat ko'rsatgan Baranov fabrikasining rus satinidan tayyorlangan. Negaki mahalliy aholi uni yaxshi ko'rib, ko'p miqdorda sotib olgan. Bu munisak 1880-yilda Buxoroda tikilgan. Muzeyga kelguniga qadar avloddan avlodga o'tuvchi esdalik sifatida saqlangan. Yana bir 19-asr oxiriga tegishli Buxoro ipak abr matosidan tayyorlangan chopon mayda qilib qo'lda qavilgan. Muzey xodimlari tomonidan o'rta asrning o'rtalarida Xorazm viloyatidan olib kelingan. Bozorda choponning sifatini tekshirib ko'rish maqsadida yerga qo'yilgan. Ichida odam bo'lmasa ham, uning tik turishi yuqori sifatligidan darak bergan. Chunki uchida mayda qilib, mahkam qavilgan. Muzey fondida mashhur o'zbek raqqosasi, ilk aktrisalardan biri, mega yulduz Tamara xonimga tegishli konsert libosi ham saqlanadi. Bu libos xon atlasdan tayyorlangan ko'ylak va yo'l-yo'l beqasamdan tikilgan nimchadan iborat. Ishonchli ma'lumotlarga ko'ra, Tamara Artyomovna o'tgan asrning 30-yillarida mana shu libosda sahnaga chiqqan. Moskva davlat tarix muzeyida qimmatbaho metal, oltin va kumushdan yasalgan 30 mingdan ortiq predmetlar saqlanadi. Mening diqqatimni mana bu muqaddas Qur'on kitobi uchun yasalgan oltin muqova tortdi. Muqova kumush va boshqa zumrad, yoqut kabi qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan. Nafis kompozitsiyaning markazida ajoyib Buxoro va g'aroyib shu'la degan yozuvni ko'ramiz. Bunda muqovaning yaratilgan sanasi 1907-yil degan bitik ham bor. U muzeyga rossiyalik kolleksioner Pyotr Ivanovich Shukin tomonidan sovg'a qilingan. XIX-asrga tegishli bolg'alab yasalgan kumushlagan Turkiston o'lkasi general gubernatori Mikhail Chernayevga hadya etilgan. Bu haqda legendagi Xorazm xonligining Chimboy aholisidan degan arab yozuvlari guvohlik beradi. Lagan muzeyga 1938-yilda olib kelingan. Muzeyda O'zbekistonning zargarlik san'ati namunalari ko'p bo'lmasa-da, ammo haqiqiy va yorqin asarlar bilan namoyish etilgan. Qadimiy o'zbek zargarlik buyumlari orasida tumorlar o'ziga xos o'ringa ega. Tumor zanjir yoki charmdan yasalgan ip bilan bo'yinga osib yurilgan. Tumorning ichiga duolar yoki sehrli so'zlar bitilgan qog'oz berkitilgan. Mana bu ulkan tumor muzey xodimlari tomonidan 1951-yilda Xivadan olib kelingan.
Ma'lumotlarga ko'ra, u 19-asrda Zargar Yoqubov tomonidan o'g'lining to'yiga atab yasalgan. Yana u tomonidan butun tirnoq deb ataluvchi ayollar bosh kiyimi uchun juft zeb-zinat ham yasalgan. U ikki shoxchadan iborat bo'lib, sehrli kuchga ega deb sanalgan. An-anavi Xorazm kumush tumori takiya tozi deb ataluvchi do'ppilar uchun bezak vazifasini o'tagan. Uning ustki qismi zarxallangan, qizil shisha, firuza va marjon bilan bezatilgan. Uning markazida arab yozuvi bitilgan qimmatbaho tosh o'rnatilgan. Azaldan bu tosh sharq ayollari o'rtasida mo'lkulchilik, baraka belgisi bo'lgan. 19-asr Buxoro zargarlari tomonidan yasalgan quticha ham tumor vazifasini o'tagan. Muzey hujjatlarida u nos quti deb qayd etilgan. Avval boshida esa u tamakidon o'rnida qo'llanilgan. Bejizga qadim O'zbekiston yerlari hunarmandchilikning gullab yashnagan bog' rog'i deb tasvirlanmagan. Sizlarga hikoya qilib berganimiz beixtiyor xalqimiz madaniyatining ilk manbalariga yetaklaydi. Ular bilan yaqindan tanishishga undaydi. E'tiboringizga dunyo muzeylaridagi O'zbekiston madaniy merosi xazinasi loyihasi havola etildi. E'tiboringiz uchun tashakkur.